Gunohlardan tiyilmay qo'ydik, savob ishni o'ylamay qo'ydik, dunyo uchun yelib yugurib, oxiratni unutib qo'ydik. Qator gunohlar qildik, yomon ishni yaxshi deb bildik, yig'gan pulga qasrlar qurib, asl uyni unutib qo'ydik. Har bir ishda manfaat ko'zlab, faqat nafsni gapiga kirdik, namozni ham bir chetga surib, jahannamni unutib qo'ydik. Ko'rdik qancha yaxshi yomonni, xulosani bir chetga qo'ydik, qadrin bilmay ota-onani, kelajakni unutib qo'ydik. Birov haqqin qo'rqmasdan yedik, qandayin zamonga keldik, payg'ambarga aytmay salovat, shafaatni unutib qo'ydik. Dilimizda behuda so'zlar, zikrni ham unutib qo'ydik. Allohimga shukr qilmasdan mahsharni ham unutib qo'ydik.